Bu ko'ylagimiz do'konimizga kelishi bilan juda ham tez sotilib ketuvdi, lekin повтор so'ragan klientlarimiz uchun juda ham katta assortimentni olib kelib qo'yganmiz. Как раз hozir именно yozda to'y sezoni boshlangani uchun ham shu ko'ylaklarimizni ayni damda, qizlarjonlar. Shuning uchun ham ko'p расцветка larda olib kelib qo'yganmiz. Yenglarini qaranglar, qanaqangi juda ham chiroyli qilib ishlangan, shunaqangi Swarovski toshlar bilan ishlab qo'yganmiz. Французский кружева lar qilingan. Aylansanglar ham biram chiroyli bo'lib turadi ustinglarda. Juda ham chiroyli расцветка larda olib kelib qo'yganmiz. O'zim kiyib olganim shunaqangi qora расцветка si, oldi qismini ham shunaqa qilib Swarovski toshlar bilan bezatib qo'yganmiz. Qattimgina turadi, umuman tushib ketmaydi. Yana кружева larni ham ko'rib olsizlar, прям вообще asal qilib turadi sizlarni. Juda ham chiroyli 8 xil расцветка larda olib kelib qo'yganmiz. Bu yoqda ko'rishingiz mumkin shunaqangi бордовый, 2026-yili eng трендовый rangi shunaqangi jigarrang. Odam kiysa baribir juda ham chiroyli ko'rinadi. O'zim kiyib olganim shunaqangi qora расцветка si bor, qizlarjonlar. Mana yenglarini особенно ko'rsatib ketaman. Juda ham chiroyli bo'lib yaltillaydi. Jigarrang rangi. Yana бордовый, кружева larga ahamiyat beringlar, hammasiniki har xil, juda ham chiroyli qilib ishlangan. Bu yoqda shunaqangi изумрудный расцветка si, juda ham yengilgina, maza qilib kiyib yurasizlar va shunaqangi baqlajon расцветка si ham bor. Bunaqa narxdagi вечерний ko'ylaklarni faqatgina Hadicha brend do'konimizdan olsangiz bo'ladi. Atigi 250 ming so'mdan boshqa hech qaysi do'kondan topa olmaysiz. Razmerlariga keladigan bo'lsak, 46 dan 64 gacha bemalol mos keladi. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz bor. Agarda ko'zim bilan ko'rib ketaman desangiz, bemalol do'konimizga kelsangiz bo'ladi.